Assalomu alaykum, Ma'lumot Uz kanalining qadrli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, chorva qo'yish quvozlari. Biz bugun Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Bog'dod chorva bozoridan qo'y narxlarini yoritib beramiz. Bugun hafta kuniga payshanba 20-mart 2025-yil akalar. Qo'chqorlar qatoridan boshladik. Qashqadaryodan keltirilgan mana mehmon ekan akamiz Qashqadaryodan kelib qo'y olib kelib sotishyapti ekan. Birinchi ularning narxlarini yoritib ketamiz. Hammasi qo'chqor aka? Hammasi qo'chqor aka. Nechta aka? 21 aka, davomi ham bor. Davomi ham bor. Hammasi qo'zi shekilli turishdan aka? Qo'zi aka, qo'zi. Hammasi qo'zi qo'chqorlar aka. Yana qo'zi. Ular aka. Oladiganlar bo'lsa, aloqada chiqib tursin. Telefon nomerni ham qo'yib ketamiz, qoldirib ketamiz aka. Telefon nomerlarini ham qoldirib ketamiz akalar. Telefon qilaverasizlar. Bularning bo'ylarini necha ekan aka? O'lchab ko'rganmisiz? Aka, bo'yini o'lchaganimiz yo'q. Necha chiqadi taxminan? 1 chiqadi aka. Yo'q, birga bormaydi. 80 devraylik. 80 plus. Kilogacha? Yo'q, kiloga. Tirik vazni. 65 ta tepasida ekan, kiloga mana akalar. Beraveramiz tirik vazn aka. Telefon nomerimiz 95 lik 025 025 1888 ga telefon qilaverasizlar, xudo xolasa. Qo'zilar ham bor aka. Qo'zilar ham bor aka, xudo xolasa hammani qilib beramiz. Aha. Buni narxlarini nech puldan dedik? Narxlarni 5 dan kami bor aka. 5 million so'mdan narx aytilyapti. Aytilish narxlari akalar, albatta kelib savdolar qilaverasizlar. 4 million 200 dan aka. Onalara 4 million 200 dan aka baho aytilyapti. Yo'lida qilib beramiz akajon. Bemalol oladiganlar bo'lsak, telefon qilaverasizlar. Tirik vaznga nech puldan? 65 ming so'mdan berib qo'yib beraveramiz aka. 65 ming so'mdan taroziga akalar taroziga qo'yib berishaveradi. Telefon qilaverasizlar, nomerlarni qoldirdik. Mana Qashqadaryoni qo'zi qo'chqorlar. Nasibga chiqadigan qo'chqorlar aka. Hali qo'zi. Mana bir yo'l tishlardan boshqa ko'rsatib qo'yadi. Bitta ko'rsataylik chiqani. Mana aka, qo'zi. Mana aka bemalol. Qo'zilar. Mana aka. Hammasi qo'ziga. Qo'zi hammasi. Bo'ldi. Qo'zi qo'chqorlar kerak bo'lsa akalar telefon nomerlarini qoldirdik, aloqaga chiqaverasizlar. Mana. Mana akalar aloqaga chiqaverasizlar, shunaqa qo'chqorlar kerak bo'lsa. Endi qolganini ham boshlaylik o'zi. 3 minutcha gapirib qo'yibmiz. Xo'sh, navbatdagilarni ko'rsatamiz akalar. Qo'zi qo'chqorlardan. Xo'sh, buni egasi yo'q shekilli. Bu tomonga o'tamiz. Mana qo'chqorlar. Junlari olingan tayyorlardan. Javobi bani yaxshidan. Aka nech puldan ekan qo'chqorlar? Sotildi. Nech puldan sotildi shular? 4 million 100 dan. Qo'chqor qo'zi hali. Qo'zi qo'chqorlar. Xo'sh, bu maydalarni nech pulda so'rayapsiz aka? Maydalarni 33 dan deyapman, 28,5 dan qilyapti. 28,5 dan savdo bo'lyapti. Hayotni jiyani emasmisiz? Akalar, nomerlarni yozib qoldirib ketamiz, telefon qilaverasizlar. Nomerni ayting. 91 lik 111 2054 raqamlarga telefon qilaverasizlar. Yana 200 ta bor. Mana kattarog'i bor, shunaqasi bor. Aloqaga chiqaverasizlar akalar mana. Tomonlar sotilibdi, kattaroq variantlari, maydaroq variantlardan ham bor. Telefon qilaverasizlar. Junlari olingan tayyor. Xo'sh akalar, mana sotilgan variantlarni bitta ko'rsataylik. Mana shular 4 million 100 ming so'mdan sotilibdi. Kattaroq variantlari mana. 4 million 100 dan sotilibdi. Xo'sh. Yana bola qo'ylar tomonga ham bitta o'taylik. Bo'ldi. Bo'g'ozmi aka bu? Ha? Qisirmi? Nashakamni qo'y. Nech pul deyapti buni? Shasir akamizniki ekan. Nech pul ekan buni narxi? Ha? Nech pul? 5 million. 5 million narx aytishyapti ekan akalar. Savdo qanaqa bo'ldi? 4 ga bermadingizmi? Yaxshi, 4 million so'mga berilmabdi akalar mana. Zo'rdan ko'rsatay mana. Mana shu so'liq qisir ekan. Xo'sh, qisirmi, so'liqmi aka? Qisir. Ha? Ha, nomer qoldirishadimi? Ayting. 33 lik, ha. 206 71 70 telefon qilaverasizlar mana.
Xo'sh, qisirdan ko'rsatamiz yana. Boladan ajraganmi aka bu? Yo'q, qo'zi ham. Hali qo'zi. Tishi ham hali qo'zi akalar. Ikki tish bo'lib qoldimi? Hali tug'magan bo'lmasa. Nech pul narxi buni? 3,5 million so'm. 3,5 million so'm narx aytyapti ekan. Nech pul so'rashdi aka? 32 qilyapti. 3 million 200 qilyapti ekan. Nomeri bormi? Nomeri yaxshi ekan, nomerini o'zim egasini. Ayting. 90lik. 90lik. 564 564 74 17. 17. Unda katta ko'rinib ketadi. Aka, pastroqda olib katta ko'rinsin dedi. Yaxshi. Davom etamiz. Bu qo'lingizda nima? Qo'chqormi? Nech pul so'rayapsiz bunga? 13 kami bor. 13. Qancha? 3 kami bor. 3. Bular qurbonlikka baqaydigan. Nech pul qilishdi buni aka? 27 qilishyapti. 28 bo'lsa beraveradi. 2700 qilishdi akalar. 28 ga beraveramiz deyapti. O'sha nomerlarga telefon qilaverasizlar. Buni oldinga aytilgan. Ena bolalarni ko'raylikchi. Qo'chqor nech pul ekan? Qo'chqor 3 million. Qo'za hali 3 million so'm qilishdi. Ena bola nima? Bolasi? Bolasi qo'chqor 5 million qancha? 5 million 200 qilishdi akalar mana. Bolasi qo'chqor 5 million 200 qildi mana akalar. Shuni ko'rsataylik. Mana qo'zi. Nechinchi bolasi ekan qo'zisi? Birinchisimi? Yaxshi, nomerlar 91lik ha. 143 55 83. Telefon qilaverasizlar akalar. Bolasi ham yeyapti. Xo'sh, echki chiqibdi akalar. Echkini ham bitta ko'raylik. Mana qaranglar, egiza ekan. Bozor va biznes. Ana qaranglar, echki chiqibdi zo'radan akalar. Hozir ma'lumotlarni olamiz. Akalar mana, bunlari takacha ekan. Mana qaranglar yemishini. 3 million 600 savdo bo'lyapti ekan. Yemishni qarang. Nechta suti bor ekan buni? Kamida 3 ta bo'lishi kerak. 3 litr suti bor ekan, lekin bolalarni yemishni qaranglar, jonivorlarni. Tug'ilgandan beri suvga yo'q-da bu. Bolalardan qolsa ham savdo ham bo'lyapti akalar. Hem qo'ymasin. Hemen urov. Qiziq voqea bo'lyapti. Savdo jarayoni ekan. Hozir sotilib qoladi shekilli aka, nomer qo'yaylikmi, shart emasmi? Yo'q, endi unisini bilmayman. Nima qilishyapti? Sotib ketishi mumkin ha. Boshqa yo'qmi aka? Boshqa yo'q ha. Lekin o'ta zo'r narsa ekan akalar. Mana savdo ham bo'lyapti. Qancha? 3600 bo'lyaptimi savdosi? 3600 savdosi bo'lyapti ekan akalar. Berilmayapti ekan edi. Nechinchi bolalar ekan bu? 30 ga Eganda birinchisi. ikkinchisi mo'ljalda. Mo'ljalda ikkinchisi. 3 litrcha suti bor deyishyapti akalar. Lekin hamma qiziqib atrofida tomosha qildi. Yana bolalarni ko'rsataylik. Bolalar nima ekan aka? Kelasi ham o'g'il. Nech pul narxi? 10 million aka. Hammasi 10 million ekan. Qo'chqor. Kami bor. Bular ko'raylikchi ana. Lekin qo'zlar. Savdo jarayoni. Qo'chqormi hammasi? Nech pul ekan narxlari? 3 milliondan. Nech pul savdo qilyapti hozir? 26,5. Hammasini bir joygami? 10 million 700 ming so'm hammasini bir joyga qilyapti ekan. Necha oylik bular aka? 4 oylik qo'zilar. 10 million 700 savdosi bo'lyapti. Nomer shartmasa sotib ketadi. Yo'q, bormi yana? Bor bo'lsa nomerda ayting. 94lik. 264 364 95 00. Telefon qilaverasizlar akalar. Aytdi, lekin yana bolani shu udari chiqdi. Nima? Ma'lumot o'z. Akalar mana yana bola qo'ydi ko'rsataylik. Bolasi so'liq ekan. Ikkinchi bola. Tepsa qo'lida ham bor. Qaranglar.
Bolasini ko'ringlar, bolasiga ko'zim kelgan. Bolasi so'liq. Bolasi so'liq. Nech pul narxi buni? 62-63 bo'lyapti jipiga. Kelasini 6 million 200 gacha savdo bo'ldi. Telefon nomeri bering. Qani qo'yavering, sotilib ketadi. Sotilib ketadimi? Akalar buni nomer belgilar kelmadi, sababi hozir klient bor ekan, savdo ham bo'lib turibdi ekan. Sotilib ketadi deyishdi. Xo'sh, bu 10 million 700 ga berilmadi, to'rtala qo'chqor. Hatta egizak. Egizak qo'ylar. Egizak aka, yo bittadami? Egizakchilar. Egizak, voy qaranglar. Kecha tug'ilgan shekilli turishingiz. Nima ekan qo'chqorchalar? Hozircha. Qo'chqorcha. Ikkalasi ham qo'chqorcha. Birinchisimi? Birinchi tug'ish mana. Birinchi tug'ish ekan akalar, 6 million so'm. Ya qiynamay qo'ying. Endi isboti bilan Bo'ldi. Ish ham yoramabdi hali jonivor. Shularga yo'q. 6 million so'm kam bor. Ha, kam bor, hojibam bermayapti, nech pulga? 53 million. 5 million 300 ming. 5 million 300 ming baho bo'lyapti. Biri boshqa, biri so'liq. Bittasi so'liqmi? Bunisi qanaqa? Bunisi bo'g'oz, bu ham egiz qo'y, 3 million 300 ming. 3 million 300 ming. Berganmiz yo'q. Berilgan yo'q. Nomerlarni beringlar. Yo'q, nomeri yo'q. Nomer yo'qmi? Mana shu egizagizga ishqibozlar ko'p edi-da. Telefon qilishardi mana. Haqiqiy egiz, egiz. Kelasi ham egiz ekan, lekin nomer yo'q ekan. Egizaklardan akalar sekin ko'rsataveramiz. Mana bularni ko'rsating. Aka qo'zlar nech puldan ekan? Jupiga 4,5. Qo'chqormi yo so'liq ham? Qo'chqor so'liq. Jupiga 4,5 narx aytyapsiz. Sheriklarni 23,5 dan sotib qo'chqor. Qo'chqorlar 23,5 dan sotilibdi. Yana bormi aka? Yana bor. Bor bo'lsa nomerni ayting aka. 91lik. 91lik 138 138 71. 71. Qo'chqor so'liq mana. Telefon qilaversa nomerlarni qoldirdik. Qo'chqor so'liqda jupiga savdo bo'lyapti ekan, berilmayapti ekan. Xo'sh, mana akalar, so'liq ekan bolasi, mana qaranglar. Nechinchi bola ekan aka? Ikkinchi bolasi so'liq. Nech pul narxi? 6,5 kam bor deyapti. Savdosi? 5,5 qilishdi. 5,5 million so'm qilishdi akalar, mana qaranglar. Telefon nomeri bormi? Nomer bor. Ayting. 33lik. 33lik 203 06 06 06. Telefon qilaverasizlar akalar. Xo'sh, shunlarchi. Bolasi so'liq ekan. Yana bola. Sotalmagan uchun Bolasini ekan? Nechinchisi? Uchinchisi. Nech pul narxi? Narxi 5,5 kam. 5,5 million so'm kami bor ekan akalar. Savdo nech pul bo'ldi bunga? Savdo 47 bo'ldi. 4 million 700 ga yo'q. Ha, bolasi qo'chqor. Bolasi qo'chqor. Mana bolasi ham dadil bo'lib qoldi. Nomerlar berasizmi? Nomerni beramizda. Ayting. 91lik 91lik 150lik 150lik 1610. 1610. Telefon qilaverasizlar. Bor, uyda ham bor. Uyda ham bor. Qani bolalar nima ekan, tog'a? Jonivorlar. Nechinchi bolalar, tog'a? Birinchidan o'tash. Birinchidan. Qo'chqormi kelasi? Biri qo'chqor, biri so'liq. Nech puldan so'rayapsiz bularga? 4,5 dan qilishdi. 4,5 million so'mdan qilindi. Jonimizga yo'qchini qaranglar akalar, jonivorda. Mana. Mana shu tarozini oldiga kelib qoldik. Tarozi xizmatini aytib ketaylik akalar. 2 tonnalik tarozi. Vodiy bo'ylab xizmat qilishar ekan. Nomerlarni yozib aytib ketamiz og'iz aka. Telefon qilaverasizlar. Tarozi nomerini aytib yuboring. 91lik 737 1980 raqamlarga telefon qilaverasizlar. Vodiy bo'ylab borib chorvangizni qo'yingizda chiroq tortib berishadi. Narxlar kelishilgan narxlarda keladi. 2 tonnalik yig'iladigan ko'chma tarozi.
Shu narxlarda akalar, qo'ldan kelgancha yoritib ketyapman. Like bosib qo'llab turaversa, kanalda mehmonlar bo'lsa albatta obuna bo'lishni unutmang. Sababi har bozor chorvalar narxlarini yoritishda davom etamiz akalar. Ular egizak shekilli. Egizak siznikimi aka? Boshqami? Bu siznikimi? Nima ekan mollari? Qo'chqor so'liq. Nechinchisi? Nech pul so'm qilishyapti buni? Ha, savdo bo'lyaptimi? Savdo bo'lyaptimi? Egizak nech pul so'rashyapti? Buni 4,5 so'rayapti. 4,5. Birinchisimi, ikkinchisimi? Birinchi tovushi. Birinchi tovushi 4,5 million so'm qilyapti ekan akalar uni. Egizak, qo'chqor so'liq. Telefon nomeri bormi? 99dagi 628 628 Telefon qilaversin. Qo'y tushib turganda chiqaveradi. Bola uyalib ketdi, bo'ldi, uyalib ketdi.